assalomu alaykum hammaga sizlarni yangi videokontentimni ko'rganimdan juda yam xursandman bugun men sizlarga birinchi ish kunim deb chiqqan videoni ikkinchi qismini ko'rsatmoqchiman bugun kun davomida laminat qilishim kerak o'sha e, ko'rsatgan videoimda aytganim oxirgisi bo'ldilamiadedim hozir ishga ketyapman borib turib sizlarga qanday laminat qilishni <laughs> <hazır> <hazır> ko'rsataman o'zim ochiq bir haftadan beri qilyapman bunaqa mayda ishni birinchi marta qilishim avvalam qilganimda tez bitgandi bunaqasi birinchi marta bo'lishi laminat arzonroq ozgina sifati yo'qroq shunga qiyin bo'lyapti hozir kvartiraga borib shuni sizlarga ko'rsataman mana kvartiraga ham yetib keldim mana laminat kвareviy laminat deyiladi karobkachasi mana shunday qilib parcha shaklida terib chiqish kerak e, o'zi ingichka kichkina bo'lgani uchun ancha vaqt oladi mana mana bu xonani ikkita xonani bir haftadan oshiqroq vaqtda qildik endi faqat u bilan shug'ullanmadik obo'ylarini ham kley qildik akam bilan hozir endi mana shuni davom ettiramiz mana ikki xil archa archasimon shaklida terilgani uchun ikki xil shakllarni farqi yo'q xohlaganday tersa bo'ladi e, karobkasida hamma naqshlari bor mana shu ko'rsatilgan naqshlar bo'yicha tersa bo'ladi endi biz uyni egasi archa archasimon shaklida tanladi o'shaning uchun archa shaklida qilyapmiz Mana Bana bu shaklda tanladi yani, tishi ikki xil zubi ikki xil mana bu taraf bu tarafga tushmaydi bu faqat mana bu tarafga tushadi mana bu yoqqa tushadigan ikki tarafdan ulash kerak bo'lgani uchun ancha vaqt oladi mana hozir mana bu yerga qo'yib tushdik endi buni bolg'a bilan urib asta asta mana bu tarafini kirgizib olishimiz kerak ana shunday qilib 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 borib burchakka borib tugatib keyin o'sha yerdan keyin bu yoqqa qarab yangi boshlab kelish kerak bu qalinligi uch millimetrlab bor uch millimetr manabuni qalinligi ikki millimetr ощий balandligi qalinligi yarim santimetr bo'ladi yaxshi bu laminat yog'och emas rezinka bemalol suvga namga hammasiga chidamli ishlatishga qulay I die, fuck it, I wanna go to hell. Cause I'm a piece of shit, it ain't hard to fucking tell. It don't make sense. Going to heaven with the goody goodies, dressed in white. I like black Tims and black hoodies. Gotta probably have me on some real strict shit. No sleeping all day, don't no get in my dick lick. Hanging with the goody goodies, lounging in paradise. Fuck that shit. I wanna tow gun to shoot dice. All my life, I've been The way she got a fucking boss. She don't even love me like she did when I was younger. Suckin' on her chest just to stop my fucking hunger. I wonder if I died with tears come to her eyes. Forgive me for my disrespect, forgive me for my lies. My well, baby mother's eight months old.